Ayni paytda tegishli idora va tashkilotlar tomonidan kuzgi qishki mavsumga tayyorgarlik ko'rish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Shuningdek, barcha shahar va tumanlarda yuzaga kelayotgan muammolarni joylarda bartaraf etish bo'yicha shtablar tashkil etilgan. Nurobod tumanida tuman sektorlari qurilish va kommunal soha tashkilotlari rahbarlari va xodimlar ishtirokida o'quv seminar bo'lib o'tdi. Ishtirokchilar turli obyektlarda kuz qish mavsumida xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha keng ko'lamli masalalarni muhokama qilishdi. Ayni paytda tumanda 94 ta ko'p qavatli uyni issiqlik ta'minoti bilan ta'minlagan issiqlik manbai davlat unitar korxonasi Nurobod tuman filialining mavsumga tayyorgarlik holatiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Mas'ul tashkilotlar tomonidan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik va zaxira jihozlarini ko'zdan kechirish bo'yicha tadbir bo'lib o'tdi. Barcha tashkilotlar kuz-qish mavsumiga zaxiralari ko'rsatildi, barcha tashkilotlar kuz-qish mavsumiga tayyor. Shu bilan bir qatorda issiqlik manbai Nurobod filiali ham kuz-qish mavsumiga to'liq tayyor holiga keltirilgan. Mazut zaxira yoqilg'ilari mavjud. Avariyani oldini olish, bartaraf qilish bo'yicha barcha jihozlarimiz mavjud. Hozirgi kunda Nurobod shahrida 94 ta domlarga, ko'p qavatli uylarga xizmat ko'rsatyapmiz. Barcha o'sha 94 ta uylardagi yashovchi xonadonlarga issiqlik tizimi va issiq suv bilan ta'minlab kelmoqdamiz. Hozirgi kunda issiqlik tizimi bo'yicha hech qanday e'tirozlar yo'q. Sovuq havoning boshlanishi bilan yong'in xavfi ortadi. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, isitish moslamalari bilan ishlashda ehtiyotsizlik va beparvolik ko'pincha fojiali oqibatlarga olib keladi. Seminarda bunday holatlarning oldini olish yuzasidan tushuntirishlar berildi. Aholi bilan profilaktik tadbirlarni o'tkazish zarurligi ta'kidlandi. Shuningdek, is gazdan zaharlanish holatlarining oldini olish, tabiiy va texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlar oqibatlarini bartaraf etish, aholini uzluksiz elektr energiyasi, tabiiy gaz va suyultirilgan gaz balonlari bilan ta'minlash masalalari ham muhokama qilindi.